Salom, salom hammaga. Bugun обучения mni va nihoyat to'rtinchi kuni. Bugun, Xudo xohlasa, tugaydi. Sertifikatimni olaman. Masterimni turishidan bilayotgandirsizlar, уже уверенный turibdi. Menga unaqa даже e'tibor ham bergani yo'q, что у меня yaxshi получаться qilyapti. Спокойно ishlayapman. Bugun qandaydir boshqacha nima bilan, ilhom bilan ishlayapman. Sezyapman, chunki bugun sertifikat olaman. Уже agar harakat qilsam, ertadan уже chiqib o'zim ishlashim mumkin. Shunga shoshib ketyapman. Tezda tezda joylar arendaga olib, tezroq shu ishimni boshlasamu deb. Endi дальше ko'ramiz. Sertifikatni bugun olaveraylikchi, birga bo'ladi. Harakatni boshlaymiz keyin. А так bugun u darajada qiynalmadim ham. Ishim oson bitdi, уже ancha qo'llarim kelib qolibdi, o'zimga ham sezilyapti. Вообще yaxshi kayfiyatda bugungi kunim o'tdi.